Mana bu düşot mana raisimiz ochilik namaz kelishim ana shuna qilib uyga hamma bo'lib nima hamma bo'lishim shunda hammasini nima qilib yozib olishdi. Mana uyimni shuna avarani turibdim. Shuni teshakkur. Nimaga zo'r nima bo'lib turibdiz o'xshash bo'lib. Pana olup geldiler, tanıyık olup geldiler Hamza Akram. Degen kişi oğlumun Hamza yapıyordular. İşte dört tane düşman var mı şimdi? Boşuma inadım, nakılışımı bilmeyi tutmaz. Yordam söyle. Ma'lum bo'lishicha otaxonga bir martalik moddiy yordam ko'rsatilgan. Har oy 2 marotaba oziq-ovqat mahsulotlari bilan ta'minlab turilgan. Qolaversa, bundan 1 yil avval uyining tom qismini yopishda hokimlik mahalliy byudjetdan mablag' ajratib bergan. Jumoyev Shaymardon bo'l, o'ta og'ir oilalar safiga kirmaylar. Xudoga besob shukr deysiz kerak bu kishi. O'g'illari sopa-sog', kelinlari sopa-sog', o'zlari mana buvimiz pensiya oladilar. Bolalar nafaqasini oladi mana kelinlari. Assalomu alaykum. Ko'rsam Shavkat Mirziyoyev turizm bo'l. Menga hech kim ishima bermadi. Yordam pulimizni ham raislar bermadi. Mana shunda bir ochiq nimaga o'tiribdi. Hech kim ishimga yordam berishmayapti. Shu kamchilik ko'p, shuning uchun men bir yordam so'rab aytamanki, mana shunday ahvolga turibmiz, kelib ko'rsinlar. Uyimizni shahar, diyonimiz ochiq. Kishilar, odamlar kirib hamma nima qilib boryapti. Shuning uchun sizdan iltimos qilamizki, bir yordam qilib yuborsangiz deb so'rayman. Mahalla byudjetidan yordam qilindi. Shifrolandi, uyim remont qilindi dedi. Yolg'on gapirib nima kerak? Remont qilingan ham yo'q, shifrolangan ham yo'q. Bir tadbirkor tomonidan 1 million pul berildi. O'shanga shifr olib, shu tomonda yopdik za yong'irganchilik bo'lgani uchun. Shu tomonda yopib, shu tomonda nima qildik? Bu tomonda o'zimiz qiluvdik. Hech qanaqa yordam bergan yo'q. Bularni palomdan bitta kanya qopdi, men boshimda aytib, mahallarimiz bor, yana bittasi bor, meni mana uyga qamab olib kelib, o'tirarkan ustarga olib kelib, orqadan odam qo'yib, yechilmasam qilib, qishan qildim, qamasang, qamataman, nimalar deb mani avjelatib, mana shunaqa qilib qo'ydim. Hammasini qilib ishgan ishing, ishmasin, qamayman deb hammasini g'urfa qilib oldim-da. Bulni gaplashilgan ekan bu, uy ishirilgan ekan, man bilganim yo'q. Ya ular qiyan, yolg'on chaki qilib ular yozib ketgan ular. Uyga kirgan ham yo'q, ko'rgan ham yo'q. Yolg'onni qilib yozib ko'rsatganman, o'zini yuzaga chiqarganda. Hokimiyatdan Dilshod Ochilov keldilar, mahalla komitet keldilar, 2 moshin bo'lib keldi ular. Qo'shnimiz bitta ustol olib keldilar. Kishini kirgizdi xonaga, qamadi, nima olibdi, nima qo'yibdi, biz eshitmadik, kirgani qo'yishmadi. Biz tushunmadik, birdan bostirib kelganiga. Biz qo'rqib qoldik. Sizlarga yordam bermaydi, nima bunday qildizlar? Hech kim ham o'zi hech kimga yordam bermaydi. Sizga mana tovuq bor ekan, boshqa bor ekan deb 4tagini onam bergan tovuq. Onam dunyodan o'tib ketdilar, menga berib ketdilar o'shani. Sizga moddiy yordam bersa ham, mana mahalladan mahalladan mana yordam keladi. Mahalladan yordam berilgan yo'q. Qo'shnilardan yordam bo'libdi. Bir nima sizlarga yordam beryapmiz deb doim nafaqani pesh qiladi. Sizga nafaqa olyapsiz-ku, sizga yordam nima kerak deb nafaqani pesh qiladi. Nafaqa olayotgan bo'lsangiz, haqqini berib olyapmiz sizga ham nafaqani. Bizani mana uyimizni hamma joyimiz vahma kelib ketgan. Salqin tushib kelyapti, sharoit yo'q yashashga, gaz g'ashi yo'q beriladigan. Joy yo'g'ir, yurish hamma joy loy, yurib bo'lmaydi. Bizani aldab, ustimizdan kulib, nimaga chiqarganlari uchun shularga mahalla komitet, shu mahsulotlar, nimalarga hammasiga chora ko'rishlaringizni iltimos qilaydim. Sizga yordam berishingizni xohlasdim. Sizlardan shuni so'rab qolaydim.
Güç, bana yok, un, yordam vergenler ya, bana nimalar beradi, qo'shnilar beradi. Mahalla bizga beryapmiz deb aytadi. Nafaqa olayotgan bo'lsam ham, bir oyligini berib nafaqa olaman. Yordam yo'q bizga. Hamma joy o'z vaqtma kelib ketgan. Yotishga sharoit yo'q, shunday tuproq tushyotibdi, devor yo'q. Mana kichiklarimizni, tavlarimizni ham chayna bel o'ldirib olib ketdi, hammasi suyib ketdi, qolmadi. Ana shu bizani shu aldab nima qilgani uchun, intervyu olgani uchun shu Dilshod, nima Ubaydulla Chilov hammasiga jazo ko'rib, bizga yordam berishingizni iltimos qilaydi.